Gümüş, kayıt organ gel. Gümüş, kayıt organ gel. Şunca tanrı sen de polisi gücüreysen miyindir? Kayıt beni trikleyin, öldürme bolam. Kayıt, rozum ısman sildim, rozum ısman. Mana kumushim, senga ata bo'lgan uyim mana shu bo'ladi. Rostdan Akbar aka, buram baxtliman ey. Endi mani ham uyim, yonimda sizdek suyanchig'im bor. Mani hech qachon tashlab ketmaysiz-a? Yo'q. Bunga o'zing majbur qilmasang bo'ldi. Faqat kumushim oldindan aytib qo'yay. Bilasan, mani oilam bor. Ularni tashlab keta olmayman. Kechqurun uyga ketaman, lekin kunduzi qaqatsang oboraman. Agar shu shartga rozi bo'lsang, man domla chaqirib bugunoq nikoh o'qitib qo'yamiz. Roziman. Sevging uchun zahar yut deyishgan-ku. Kelishdik. Bo'lmasam, sen o'z uying bilan tanishib chiqqin. Men hoziroq borib, domlani chaqirib, nikohni bugunoq o'qitib qo'yamiz. Xo'p. Mana. Kutaman. Onamni norozi qilib uydan ketdim. Lekin nima qilishim kerak edi? Yoshim 30dan oshdi. Haliyam turmushga chiqmagan qari qizman. Qo'ni-qo'shnilarni, qarindosh-urug'larni masxaralab qarashlari, "Ha, Kumush, Otabegingni kutib, sovchi yuborgan yigitlarni tanlab-tanlab o'tirib qolding-ku, shartta tegib ketish kerak edi." degan tanayu dashnomlari jon-jonimdan o'tib ketdi. Endi esa ko'chada tanishib, sevishib qolgan oilali kishining nikohli xotini bo'lay deb turibman. Ey, namuncha peshonam sho'r bo'lmasa, hamma ayb o'zimda. Yo'limda qanchadan qancha yigitlar chiqdi-ya, unisi o'poq, bunisi so'poq deb chiqitga chiqaraverib, oxiri o'zim ham chiqitga aylandim. Kumush, qo'ling biram shirin. Uchrashib yurgan paytimizda ham eslaysanmi? Sen pishirib yurgan taomlarni yeb, hattoki xotinim taomlari ham yoqmaydigan bo'lib qolgan. Bundan keyin endi faqat o'zim sizni ovqatlantiraman. Har doim uyga ketishingizdan oldin qorningizni to'q qilib, keyin uyingizga jo'nataman. Kumush, xursandmisan? Baxtlimisan? Ha, baxtliman. Juda ham baxtliman. Lekin bir orzuim bor edi. Xo'sh, ayt. Qanaqa orzu ekan? Sen uchun hammasini muhayyo qilaman.
Manam. Bitti orzuyum. Ah koyunu giyip toy korsam diyemem. Kıçkene bosayam. Onam mı? Mahalle kuyu aldı da yüzlerini yoruk kılsam diyemem. Otam ne İslamiyim. Bolaligimde ötüp gitgene geldi. Bitti bitti onam borla. Ulayam nogurolla. Kumuş. Aytgan hamma ishingni bajaraman. Lekin senga to'y qilib uylana olmayman. Nega axir? Tilda muammoyingiz yo'q-ku. Gap pulda emas. Bu narsa sen o'ylayotganchalik oson emas. Bilasan, ko'cha kuyda o'zimga yarasha hurmatim bor. Hamma taniydi. Ustiga ustak, oilam, bolam, bu xabarni onam eshitsa bilasanmi? Bizni bunday qoldirmaydi. Keyin oilam bundan xabar topsa, onam sani ham, mani ham tinch qo'ymaydi. Axir xotinimni sevmayman. Semirib ketgandan ko'nglim qolib ketgan deb o'zingiz og'zingiz bilan aytgansiz-ku. Bu xotinimni sevmayman degani oilamdan voz kechish degani emas-ku. Axir bolalarim bor. Mayli. Biz yerdan chiqqan qo'ziqorimiz-da. Kim qo'yibdi bizaga to'yni orzu qilishni? Kumush. Bo'ldi, xafa bo'lmagin. Muhimi birgamiz. Seni birinchi yoq mana shu restoranda ko'rib qolganimda eslaysanmi? O'shandayoq seni sevib qolgandim. Men juda ham baxtliman. Alo. Hay Kumush. Beşlik mi? Akbar aka, sizga zo'r syurprizim bor. Nima uchun xursandsan? Nima tilla topa oldingmi? Ha, zanjir topdim. Zo'r tilla zanjir. Tez yetib keling. Kumush, hozir bora olmayman. Bugun qaynatam tug'ilgan kuni. Shunga xotinim bilan hozir sovg'a olishga kelgandik. Iltimos, bir amallab kelib keting. Kumush, yosh bolaga o'xshamagin. Ertaga borganda ko'rsatasan o'sha syurprizingni. Yo'q, buni siz bugunoq bilishingiz kerak. Uf, bo'pti. Hozir xotinimni uyga tashlab, birovga kirib o'taman. Xatga telefon qilavermagin. Bu yam endi qachon chiqar ekan a? Ayol kishi magazin kirib ketsa 1 soatdan keyin chiqadi. Ey, bo'lmaysanmi, tezroq ketdik.
ehtiyot bo'ling. Bo'ldi, kumush, ko'zimni ochgin. Azgina, azgina, azgina yana, azgina. Men senga nima yangi uylangan bolamni deb romantik kutadigan? Dadam. Mana surprizim. Nima, uyingni menga meros qilib bermoqchimisan? O'qib ko'ring. Kumush. Hı? Esin joydami? Nima qilib qo'yding? Nima qilibman? Bu axir muhabbatimiz mevasi-ku. Sen mendan biroq so'radingmi? Sizga bola kerakmi deb? Shu narsa ham so'raladim, Akbar aka. Bu axir baxt-ku. Sen uchun baxt bo'lsa, bu men uchun baxtsizlik. Menga qara. Uchta bolam bor. Yetadi menga. Lekin men-chi? Meni o'yladingizmi? Siz kelishingizni orzu qilib, sizni kutib o'tiraman mana shu to'rt devor orasida. Kumush, noshukurlik qilma. Yeganing oldingda, yemaganing ketingda. Hamma ayollar ham senga o'xshab yashamayapti. Dangillama uying. Ana shkafing to'la, kiyiming bor. Bundan ortiqroq yana nima kerak? Eri borlar ham. Kerak bo'lsa sanchalik yashayotgani yo'q. Noshukurlik qilaverma. Lekin baxtim yo'q. Odamlarga ko'rsatadigan, mehmonga qo'ltiqlashib boradigan o'zimni erim yo'q. Baxtsizman men. Xuddi o'g'ri mushukka o'xshayman. Ko'chaga chiqsam ham birov gapga solmasin, gapirib qolmasin deb g'izillab uyga kirib ketaman. Sizchi siz meni xotiningizdan berkitasiz. Chunki qo'rqasiz. Haddingni oshirma. Bo'ldi gap tamom. Ertaga yo'q borib qorningdagi bolani oldirasan. Yo'q. Yo'q. O'ldirsang ham o'ldirmayman bolani. Bu bola meni bolam. O'zim uchun tug'aman bu bolani. Jo'k bor ekan. Iltimos, menga rahmingiz kelsa, shu bolani deb o'g'rim yashayman, iltimos. Qomosh. Aytganimni qil. Menga ortiqcha taxmazani kerak yo'q. Yo'q. Oldirmayman. Asl haqiqatni bilmoqchi bo'lsangiz, eshiting. Men nikoh o'qitib, halol bola tug'ishdan ham sizga turmushga chiqqanman. Ko'chadan orttirilgan bolani hamma haromi deydi. Bo'g'ib o'ldirsangiz ham oldirmayman, bolammi? Bo'ptanda. Qani, men siz ham bu bir yashab ko'rchi, ko'raman ahvolingni. Akbar aka. Akbar akam meni chindan sevadi deb o'ylab, onamni norozi qilib uydan chiqib ketdim. Agar sevganida o'z bolasini oldirib o'ldirishga buyurmasdi, men u uchun bir ermak ekanligimni bugun tushunib yetdim. Afsus, endi juda kech. Mayli. U meni kim deb o'ylashi muhim emas, muhimi men ona bo'laman. Kelajakda bu hayotda bir o'zim yolg'iz qolib ketmasligim uchun zurriyodim, bir mehribonim suyanchig'im bo'ladi. Men bolajonimni ko'z qorachig'imdek asrab katta qilaman. Allohim gunohlarimni kechirsin. Bolamni sog'-omon dunyoga keltiray. Pijam yaxshimiz, a? Onam endi yo'qlar. Nima? Nima deyapsan o'zi? Onamni berib qo'ydi deyapman. Onam olamdan o'tdilar. Yo'q. Yo'q. Ay,
Nima janjal? Assalomu alaykum. Bular ruxsatsiz oldingizga kirmoqchi edilar. Bo'ldi, bo'lsin, bor ishing qil. Xush kelibsiz, Kumush xonim. Nimaga bizni tashlab qo'ydingiz? Bergan va'dalaringiz qani? 7 oy bo'ldi. 7 oydan beri biror marta xabar oldingizmi bizdan? Yana qachongacha kutamiz? Men senga nima degandim? Ha? 90 mansiz yashab ko'r deganmidim? Men nomardlik qilganim yo'q. Senlarni tashab qo'yganim yo'q. Uyimgacha tashab qo'ydim kerak bo'lsa. Shopirimga aytib, kerak bo'lsa ro'zg'oringgacha olib qo'yapti shopirim. Menga ro'zg'oringiz pulis kerak emas. Ertangdan tug'adigan insonman. Bolamga ota kerak. Raddomdan bitta o'zim sharmandalarcha bolamni ko'tarib chiqish niyatim yo'q. Sizga ham rahim qiling. Bolamni tug'ruqxonadan yolg'iz ona bo'lib olib chiqishga uyalyapman. Bolamni tan olishingizni, familiyasi berishingizni so'rab keldim. Sen mendan bola ko'rish uchun tekkansan. Ana, tug'a ber. Lekin menga bolang kerak emas. Xohlagan odam meni familiyasini qo'yaver. Lekin meniki emas. Bu bola menga kerak emas. Iltimos, bizni tashlab ketmang. Rahmingiz kelsin. Onam ham bir vaqt o'lib ketdilar. Juda yolg'izman. Qiynalib ketdim. Rahmingiz kelsin. Akbar aka. Kumush. Sen men bilan o'chakishib bolani tug'yapsan. Men ham seni salomingga yarasha alik olyapman. Endi esa ket. Ofisimga qaytib qadamingni bosma. Men buni shunday qo'ymayman. Men ham nikoh o'qitib olgan xotiningizman. Qani ko'ramiz. Xotiningiz bilan onajoningiz eshitsin, nima deysharkin. Men buni shundoq qo'ymayman. Esingizda qolsin. Bu shallaqi meni shantaj qilmoqchimi? Rostdan ham borsa-ya. Xotinim bilsa nima bo'ladi? Boyvachcha qaynota meni uydan qaydaydi-ku. Buni og'zini yopishim kerak. Bo'lmasa ishlar chatoq. Qaynotam hamma narsamni tortib oladi. Gadodek ko'chada qolib ketam.
ertalab oldimga kelib ketganingdan keyin o'ylab qarasam senga vijdonsizlik qilibman. Qilgan ishingga achchiq qilib seni qiynab qo'yibman. Meni kechiring Akbar aka. Men sizga o'chakishib qilganim yo'q. Axir men ham ayolman-ku. Ona bo'lgim keldi. Mayli. Bo'lar ish bo'ldi. Ke oldingiday yana baxtli bo'lib birovga bildirmasdan tinch yashaylik. Qornim juda ham ochib ketdi. Qolaversa seni ovqatlaringni shunaqa sog'indimki, kel qo'lingdan bitta shirin ovqat qilgin, birgalashib yeymiz. Siz hozir o'tirib turing, men bir pasda jizbiz qilib kelaman, xo'p? Bostanmi? Xo'p. Tug'sa qaytanga bolasi bilan andarmon bo'lib yuradi. Menga nima og'ir yengili bor. Har zamonda beradigan pulimni berib yuraveraman. Faqat bir amallab familiyamni bermaslikka ko'ndirsam bo'ldi. Qaynotam anchadan beri kasal. Hozircha uydagilarni kumush haqida bilmaganlar ma'qul. Yo'g'iga ko'ramiz. Yo poshsha ular, yo eshak deyishadi-ku. Ko'taring, Akbar aka, ko'tara qolsangizchi telefonni. Nega bosib qo'yadilar? Shu hafta tug'ishimni bilardilar-ku. Abonent apparati o'chirilgan yoki xizmat doirasidan tashqarida bo'lishi mumkin. Apparat abonenti возможно выключен. Men ham ayollarga o'xshab o'zimni erim. Birinchi rafiqa bo'lganimda hozir bu ahvolda xor bo'lib yotmagan bo'lardik. Bolamni intiqib kutgan dadasi bo'lganida meni mashina tugul kaftlarda ko'tarib shifoxonaga yetkazgan bo'lardi. Ay, ay jonim. Yaxshi, tez yordam chaqira qolay. Sen buncha kirsani? Meni mahallada bola urtishdi. Nimaga? Voy bolam a. Nima sabab? Kim bilan urishding? Ular seni dadan yo'q, sen dadan kelib ketdi degan dada deb meni shundan kurishdi. Ayting oyi, men dadam bilan yashaylar. Dadam rostdan ham kelib ketgan dedamlar. Bo'lmagan gap. Seni ko'ra olmaydigan o'rtoqlaring gapirishadi. Dading seni juda ham qattiq yaxshi ko'radilar. Sanki hemen her sene en zoruna o bir geldi. Yakşı telefonu, velosipet, hemen her sene var. Yaşaşımız yok olmaz, böyle canım. Ulan dedemmez, siz o bir gelsiniz. Ulan öyle bir geldi ki. Neyi dedem gerekler? Aytin, neyi ortaklarımın dedesi yoksa dedem beni kuşalamaydı. Beni hiç kayıka var mıydı da? Bir müddetim, hemen az bir gibi parti bulmayan bizi. Böyle canım. Dadangning ishlari juda ham ko'p. O'zim hamma joyga olib boryapman-ku. Ke, ustingdagi kiyimlaringni yech, yuvib bering. Kirligini qara buni. O'zimmi, toychog'im, o'g'inchog'im, o'zimmi? Onasiga suyanchiq bo'ladigan bo'laman. Davron, qayerdasan? Falakat!
Davran dedi. Tinchlikmi? Assalomu alaykum akbar aka. Ey, dada dema mana. Harakat. Mani bolalarim senga o'xshab quloqsiz emas. Nima qildi bolam? Bosha yuribsan. Nima qildi bolam? Nima qilardi? Qo'sh qamitakani nevarasini tosh bilan boshini urgan otdi yana. Ey, qachongacha men seni orqangda gap eshitib yurishim kerak? Tilini qara bu shortni mushkuni. Bolaga qarasang bo'lmaydimi? Qayerdagi pensioner vay saqi chol. Menga aql o'rgatyapti. Bolani tug'dirdingmi? Uni tarbiyasi bilan shug'ullanging deb. Davronjonda ayb yo'q. O'sha bolani o'zi aybdor. Seni dadang kelib ketadigan dada debdi. Keyin o'g'limni g'urur ichidamasdan urishgan. A bunda o'g'lingizni yoningizga olib, mehr bersangiz, shu bola shunaqa ishlar qilmasdi. U ham sizning o'g'lingiz-ku axir. O'g'lim demay-e. Mani o'g'illarim esli qushli bo'lib, otasiga rahmat olib kelibdi. Yo'q. Men uni tug'ilishini xohlamaganman. Uni sen o'zing uchun tug'dingmi? Tarbiyasi bilan ham o'zing shug'ullan. Oilali erkakni ilakishib ketgan sendek onadan qanaqa ham tarbiya olardi? O'zing tarbiyaga muhtojsan-ku. Bo'ldi, yetar, bo'ldi. Men ham odamman-ku. Qachongacha menga past nazar bilan qaraysiz? Aybim bitta farzandim bo'lib kelganimmi? Dadam meni tug'ilishimni xohlamagan ekanlar-da. Nega unda men tug'ildim? Nima? Men oyimga bir o'zlari yashamasliklari uchun qoravul bo'lib tug'ildimmi? Demak, o'rtoqlarimning gapi to'g'ri ekanda. Meni dadam hech qachon yaxshi ko'rmaganlar. Oya? Ha? O'zimiz qayerga ketyapmiz, a? Buvinikiga. Siz o'zingiz menga buvin o'lgan degandingiz-ku? Ha, lekin sen har doim dadamni oilalari qayerda deb so'rarding-ku. Mana endi hozir seni buvinikiga olib boraman. Uni ham seni rassa ko'rgilik kelyapti. Rostdanmi? Dadam urushmaydimi? Yo'q, urushmaydi. Urusha olmaydi ham. Qo'rqmay boraver. Oye, men ham sizni dadam yashab yig'atsalar-chi? Men tashqarida bo'laman. Venikiga sen qarasan. Qani yurib ketdik. Umidjon bolam, ovani chiroyli hovlini ko'ryapsanmi? Yonida mashina turgan. Ana o'sha yerda buving dadang yashaydi. To'g'ri dada deb kirib boraverasan. Xo'pmi? Seni ham to'la haqqing bor. Chiroyli uy. Buva dadamnikimi? Ha, o'g'lim. Buvim meni yaxshi ko'rsalar, balkim biz ham shu yerda yasharmiz. Albatta, bolam, bora qol. Endi kuningni ko'rasan, Akbar boy. Uydagilaring seni ham asl bashiringni bir ko'rib qo'yishsin. Xotining ham kundoshlik nimaligini ta'mini bir totib ko'rsin. Kim u? Ichkaridaman. Assalomu alaykum, bujon. Va alaykum assalom. Senga kim kerak edi, bola? Men dadajonimni va buvijonimni qidirib keldim. Menimcha sen adashib kirgansan, bolam. Dadangning ismi nima? Dadamning ismlari Akbar, oyimning ismlari Kumush. Hech narsani tushunmayapman. Hay, sen bola o'zi kimsan?
Akbarı kayırdan tanıysan? Ular beni dedem bilirler. Siz beni bulmuşsunuz. Menge kara. Nimalar deyip algıra yapsan. Bu yaşama bir akbarını. Bunaka kılıklar ya morakan diye. Yakşıyam kelinim onasını korganı ketudu. Bu masa bu tomoshani ko'rsa sho'rimizga sho'rva to'kilardi ya. Menga qara. Hoziroq bu yerdan yo'qol. Menga ko'chadagi merosxo'r kerak yo'q. Agar yana shu yerga qadamingni bosadigan bo'lsang, oyog'ingni urib sindiraman. Yo'qol. Akbar, nimalar qilib yuribsan? Ko'chadan haromi bola olib turib yuribsanmi? Bitta bola seni qidirib keldi. Yaxshi ham kelinim uyda yo'q edi. İşte bolasini olib onasini ko'rgani ketuvdi. Agar uyda bo'lganda bormi? Mana bu tomoshani ko'rib sho'rimizga sho'rva to'kilardi. Ah, sen ko'chada qolarding kegin. Bir tepsiz qolarding. Tushundingmi mi? Menga qara. Zudlik bilan shaltog'ingni tozala. Tushundingmi mi? Agar mabodo kelin bilib qoladigan bo'lsa, mendan ham yaxshilik kutma. Bolam, nima bo'ldi? Yo'l bo'yi indamay kelding. Dadangni ko'rdingmi axir? Men harom ekanmi? Men itdikimmi? Kim aytsangi bu gaplarni? Nima etdi? Oya, nima qildi? Yo'q, nimaga? Yo'q, bola, unaqa emas. Bola jonim. Hey, iflos. Bola, ana uyga jo'natdi. Nimaga ishlamoqchi edi? Sen qoch. Menga qara. Uch quloqing bilan eshitib olgan. Yoki avvalgidek jimgina yurasan. Yoki mana shu tochchang bilan birgalikda uyni tortib olib, ko'chada qolasan ko'ringlar. Bola jonim, hech narsa qilmadim. Ke o'zimga. Davron! Assalomu alaykum dadam. Va alaykum assalom. Senga nima kerak o'zi? Hech shu onangni kelinga tich qo'ymadinglar endi mana. Men pul kerak bo'lsa o'zim tashab berardim. Kelishing shart emas edi. Dadajon, menga pullaringiz kerak emas. O'zim ishlab pul topyapman. Bundan bu yog'iga o'qishimga ham pul to'lamang. O'zim pul to'layman. Faqat sizdan bitta iltimosim bor. O'g'lim deb tan oling. Opam, akalarim bilan tanishishni xohlayman. Yolg'izlikdan siqilib ketdim. Sen esin joyidan o'zi? Ha? Nima? Men oilamga, men senlarga 20 yildan beri xiyonat qilib yurardim, deymanmi? Ha? Hey, bolalarim katta-katta joyda ishlashadi. Qudang dali bo'lsam, navarali bo'lsam, ular nima deb o'ylaydi? Ha? Obrog'im nima bo'ladi? Ularning obrog'i nima bo'ladi? Lekin men-chi dada, meni ham sizni dada deyishga haqqim bor-ku. Umrim bo'yi boshim egilib yurganini nega o'ylamaysiz? Nahotki, menga hech ham achinmaysiz. Unda nega dunyoga keldim? Mendan xafa bo'lma. Men seni tug'ilishingni xohlamaganman. Onang o'zi men sizdan hech narsa talab qilmayman. Men shuni tug'aman turib olgan. Lekin baribir oilangga aytaman deb meni pullarimga seni katta qildi. Seni oldingda meni burchim
olmadı. Bar, başka beni bezot takma. Ket. Dada, bana şu hücreti imzalız gerekin. Tamam. Aleyküm assalam. Yakşı mısınız? Yenge işçi okşayla tanımadım. Ha, iş suratıyla ne gene? Burcu ayı odurum. Ha, dada, eğer sahalar doğru kese biz taşkilatta iş var, bulumuzda iş var. Ücaya egesi var. Koçadan ki, yani her kim geçi verir olur muyum biz ki? Şimdi boş sözü git. Cevap sizler. Dada, yaxshi yigitga o'xshaydi. Tashkilotimiz katta bo'lsa, ish topilardi. Ko'zlari mayishligini qarang, balki qiynalgandir. Nima? Biz har bir ko'z mayishlarga ish topib yuradigan korxonamizmi? Ha? Bor, ishini qilma. Lanetlerden uyum kutlamak gerek. Davran. Davran. Oy. Davran. Ne gelmedi bu bala? Ne hadif çakarı veriyoruz? Bala. Mazan bu ne yaptı? Bir kere çay veresem mi, su veresem mi? Mazan bunu yaptı balım. Isırın içi yaptı. Ben para balıcı alayım. Isırın yapımı var ya. Davran. Canım bolam. Katta bolup ne gibi bunlara bemehre bu gibi. Bolam. Bilhassan mı sana kancalar yaşıyorum. Yok e. Beni yaş görürsün. Siz özünüzü yaş görgeniz için beni hayatım berbat kılıp oşa bemehir adam da beni tutduyuz. Bu beni tanımadı. Hatta familiyasını ham vermedi. Neyi ona da bilsem bana? Oşa sen erken bemehir adam seni yedirdi. Seni okuttu. Seni baktı bana. Bilasız mı? Nima uchun bunday qilyapti? Siz uni umr bo'yi xotiningizga aytib beraman deb qo'rqitib keldingiz. Shuning uchun menga yordam beryapti. Bu yaxshi ko'rishdan deb meni aldamayin oyim. Men endi aldovlaringizga ishonadigan 10 yasharlik bola emasman. Bolam. Davron. Muhim men seni yaxshi ko'raman-ku. Mana shu mehrim o'zing senga yetarli emas. Bolajon. Yetarli emas oyi, yetarli emas. Umur boyu dostlarım oldu. Tilim kısık katta buldum. Bir ormatta dadam bilan ne kinoga ne parkka borolmadım. Oşa dadamni oyisi ham meni haromida uydan haydagan. Oşanda yo meni bolaligim tugagan. Tugagan bildizmi? Siz esa qariganingizda yolg'iz qolmasligi uchun meni tuqqansiz. Bo'ldi. Bo'ldi, davron. Bunaqa gaplarni gapirma menga. Gapirma bolam. Ko'rdingizmi? Bir daqiqa ham eshita olmayapsiz meni. Men tug'ilganimdan beri otamga, uning avlodiga kerakmas matohdek katta bo'ldim. Otam bo'lib turib u mendan hazar qiladi. Hatto kelganda biror marta quchoqlashib ham ko'rishmaydi. Bolam, senga nima bo'ldi? Bunaqa gaplarni gapirmasding-ku. Bolam. Chunki alamlarim ichimga yutib, to'yib ketdim. Ishonasizmi?
Dadamni ko'rish uchun, mehrini tunish uchun uning ofisiga bordim. Turli bahonalar bilan meni qabul qilmadi. Bugun esa kimligim bildirmasdan bostirib ofisiga kirdim. Borganlarimga ming pushaymon edim. O'zimdan o'tgan o'zim bo'ldim. Xudo bilsin. Senga nima bo'ldi? Bunaqa gaplar gapirmasding-ku. Nima bo'ldi senga? Bolaligimni barbod qilganingiz uchun sizni kechirmayman. Dadamni ham yig'lab turib Xudoga soldim. Men tengi yoshlar baxtli kelajakka rejalar tuzib, oldiga qo'ygan maqsadi sari intiladilar. Lekin menchi, meni oldimdagi rejalar, orzularim bormi o'zi? Ertaga biror qizga ko'ngil qo'yib uylansam, baribir taqdirimni eshitib qolib, bir kun sen otasi tan olmagan, tashlandiq farzand ekansan desa, yuragim ko'tara oladimi? Hamma oilasi bilan baxtli. O'z ota-onasini bag'rida ham alam nimaligini bilmay yashayapti. Ammo mening dunyoim qop-qorong'i. Bolalikdan tamayi dashnomlar eshitib, tengqurlariga kulgi, mayna bo'lib katta bo'lgan, odam o'g'li bo'lib birovga qo'shila olmaydigan, yuragi, qalbi jarohatlangan, otasiga ortiqcha yuk, onasiga esa o'z ehtiyoji uchun qaraganda bir o'zi qolmasligi uchungina tug'ilgan farzandman xolos. Bunday oilada tug'ilgandan ko'ra ona qornida paytimda o'lib ketganim yaxshi edi. Endi qanday yashayman? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimi sapa? Keling, keling bola. Uzr bezovta qildim. Kumshopan uylari shumi? Ha, shu, shu. Keling. Ha. Iltimos chaqirib bersangiz. Ha, men Kumshopa men bo'laman bola. Keling xizmat. Kumshopa, ming bor uzr. Men Akbar akaning katta o'g'illari Otabekman. Ha. Ha. Sizni taniganday roman. Zoradan bir kimatta ko'rganman. Tinchlikmi? Nima? Sizni Akbar aka yubormagandirlar? Yoki OIS erlarining ishidan xabar topdilarmi? Iltimos, Kumush opa. Menga Davron chaqirib bersangiz. Zarur ishim bor edi Davronda. 20 yildan beri otangiz tan olmagan meni bolamda nima ishingiz bor? Iltimos. Har bir daqiqa g'animat, opa. Davronni chaqirib bering, iltimos. Otam avtohalokatga uchrab, reanimatsiyada yotibdilar. Ahvollari juda ham og'ir. Menga sizlar haqingizda gapirib, Davronni chaqirib kelishni iltimos qildilar. Davron. Davron bolam. Davron. Davron bolam. Bu yoqqa qaragin. Nima deysiz, oyi? Chaqirdingizmi? Bolam. Bu seni katta akang Otabek ekan. Dadang avtohalokatga uchrab og'ir yotganimish. Akang seni olib ketgani ketdi. Nega borishim kerak? O'limlari oldidan men sizni kechirdim dada degan yolg'onlarim eshitishlar uchunmi? Nega odamzod
o'limga ro'para bo'lgandagina gunohlar eski kelib qoladi. Bu dunyoda tirik bo'lsa ham otasini yo onasini aybi berahmligi uchun men kabi o'likda yashagan bolalar kammi? Qo'limni cho'zib ketlaridan yugurganimda bir bora bag'rizga bosing deganimda mendan nafratlanib o'zidan nari itargan dadamga talpinadigan yoshdan allaqachon o'tib ketganman. Davron. Ukam. O'tgan ishga salovat. Iltimos, dadamizni kechirgin. Dadamiz? Bu sizni dadangiz. Mendan voz kechgan otadan men ham voz kechganman. Davron. Shunaqa ham berahim bo'lasanmi? Dadamiz senga ilhaq bo'lib yotibdilar. Iltimos, yurgin ukam. Meni haromi ko'chana topilgan tashlandiq deganda qayerda edingiz? Endi menga rahmdillikdan nasihat o'qiyapsizmi? Oyi, men sizga bormang demayman. Boravering. Lekin meni tinch qo'ying. Men otasi bo'lib turib, otasiz o'sgan yetimman. Yolg'iz bo'riman. Ha, yolg'iz bo'ri. Bo'rilar esa kechirishni bilishmaydi. Davron,